assalomu alaykum kanalimizning aziz va doimiy muxlislari bugungi mavzuyimiz d vitaminining yana bir foydasi kashf etildi dunyo olimlari raxit profilaktikasi bilan mashhur d vitaminining yana bir foydali xususiyatini kashf etdilar uni me'yorida qabul qilib yurish respirator infeksiyalar yurak kasalliklari va saratondan himoyalar ekan ayniqsa allaqachon bu vitamin tanqisligiga uchragan bemorlar turli infeksion kasalliklarga chalinmaslik uchun d vitamini qabulini boshlashlari kerak tajribada jahonning o'n bir mingdan ortiq kishilari ishtirok etdi haqiqatdan ham d vitaminining respirator infeksiyalardan himoyalanishdagi o'rni yuqoriligi ma'lum bo'ldi quyosh bobo bu bebaho vitaminni beminnat ulashayotgan mavsumdan foydalanib qoling mana sizga tabiiy vaksina